xijolat bilan bir joyga borsak qaydan-qaydan chiqarib o'ryapti. Yo'qdan qorakan, yo'qdan shuncha shu holatda keldik. O'zimni ham ahvolim mana mashu mashu paypoq bolalarim eski paypog'ini kiyib yuribman bir o'ttirib. Bir nima qila olmayapman. Yaxshi ham sizlar bor ekansizlar, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Doim yupqa yurasiz, o'shaning uchun biz o'zimiz nomimizdan rahmat, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Hech kim qilmagan yaxshilikni qilyapsizlar. Ilohim bolalaringizni rohatini ko'ringlar, martabalaring bundan ham ulug' bo'lsin. Hatto aka ukalarim ham shunchalik mehrimni hali qilmadi. Assalomu alaykum. Hormilar, yaxshimisizlar? Qor aka, yaxshimisizlar? Tizingizlar? Bir mehijolat bilan kelyapsiz-da yana shu bolalar. Kollejga nariga kichkina maytasiga. Nima bo'lmoq usta usti yupqa? Yo'q-da, qoratog'a usti boshlari yo'q. Shunaqa yupqa yupqa usti boshlari bolalar deya. Mashinaga qilib keldingizmi chimyonlar? Shu holatda keldik. Chimyonlar tinchmi? Yaxshimisizlar? Kechada bitta pulta bergan ekansizlar, o'shanda uylarda isitib, har kelganimizda ana qo'llaringdan kelgancha un berasizlar, yog' berasizlar, bir yer bir yalmadan beri yordam qilyapsizlar. Birovning uyiga borib, bitta nima so'rasak, ko'kragimizdan itarib, orqaga qarab chiqarib yuborib, mashinaga qilib, yana xijolat bo'lib keldik-da, sizlardan imkon so'rab shu bolalardan. Paputni keldi shu bolalarni mana shu kollejiga bu bolaga o'zimni ham ahvolim mana mashu paypoq bolalarim eski paypog'ini kiyib yuribman bir o'ttirib bir nima qila olmayapman. Yaxshi ham sizlar bor ekansizlar, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Xijolat bilan bir joyga borsak qaydan-qaydan chiqarib yuboryapti. Yo'qdan qorakan, yo'qdan shuncha shu holatda keldik. Kasal bo'lib yaxshi kecha bittasi mashini 5000 ga olib tegizib qo'ydim. Paypoqlari ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Bizda bor, beramiz. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Endi imkonimiz yo'qligi uchun mashina shu buni ham holati mana ust boshlari ham bitta pitbulga tevasida shu boshqa imkonimiz yo'qligi uchun yegan narsalarimiz bor. Mana shu ust boshlari yo'q, boshqasi yo'q. Aslida birinchi nima kiygizaylik? Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Imkonimiz yo'qligi uchun xijolat bo'lib keldingda o'zi shunchalik yordam qilyapsizlar. Qachon bo'lsa kelsak nima qilmaysizlar uzoqda bo'lib. Sizlar uchun ochilgan ba. Unaqa nima qilmaysizlar? Kelaveringlar bemalol. Qo'limizdan kelgancha razmerlarda bo'lsa beraveramiz. Qo'limiz ham shu bitta pitta berib o'tar ekan. Ehson qilayotgan odamlar ham. Hammalaringiz tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Nima niyat qilsalar niyatlaringga yetinglar. Har doim kelsak ko'kragimizdan aytar, men qo'llaringdan kelgancha yordam qilasan. Endi xijolat bo'lib imkonimiz yo'qligi uchun keldingda qor aka. Hop. Chimyonlar menimcha Marg'ilondan ham sovuq bo'lsa kerak. Kechi yo'qligi uchun bu bolamni mana bu yo'lni. Shu birinchi mashina kiygizaychi. Shu bolani ham mana mana mashina usti boshi boshqa yo'q. Shuni tevasan, shuni kiyib yuribdi. Bor, bu bolaga ham bor, razmerlarimiz bor, beramiz. Kechi. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin hammalaringizni. Mana. He, mana. Bunaqa. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. He, sana qaray u, he. Dorisiga boshqasiga ham bir ikki yordam qildi shu bolani qaratib nima qildim. Tanjonlaring sog' bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin hammalaringni. Yo'qdi, men sizlar har kelganimda imkonlaring boricha berasizlar. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar ilohim, hamisha hammalaring. Yuqib olib yurmanglar, o'zi. Hammaga yo'qligiga boshlar mana. Ana. Rahmat, tanjonlaringiz sog' bo'lsa hammalaringni. Alloh rozi bo'lsa hammalaringdan sizlardan ham. Mana ayiqchalik. Tanjonlaring sog' bo'lsa, rahmat. Ana. Ey sona qorayu. Sovqatmayapsanmi? Rahmat degan opoqinga. Oblo. He, kimlarga bo'lmaydi? Na qilib bitta olib yurmanglar, qish kelyapti. Shu imkonim yo'qligi uchun keldim-da, xijolat bo'lib har kelganimda yo'qdim, men sizlar qo'llaringdan kelgancha yordam qilasizlar endi. Bismillah. Bollar sovuq, bu ham kollejga borgan. Yosh bolalar. Bismillahirrahmanirrahim. Kelyasan, talaqingizni kiyib oling. Ana, opa qisi berdi-da o'g'lim, ha? Men uni kiyizib ko'rinchi, tushamisiz. Keling. Bismillahirrahmanirrahim. Kelyasan. Ki, talaq, yanda talaq, tey turing. Opaqqa salom qilasizmi? Keling, kiy. Xo'p. Chiroyligidan tanlab qo'yibsiz-da. Rahmat hammalaringiz. Nima edi bu bolani? Farruxbek. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Sanjarbekmi?
ikkinchi narsa yo'q. Oh, oh, lalo qani. Zo'r. Ana mo'shtonlari ham. Ana loyiq kelsa kerak, ha? To'g'riroq, ulardan joylar topib. Uylarimiz ham sovug'ida ketinglar, berib yuborib, sizlar shularni yoqib, issiqda o'tiribmiz. Yaxshi, shu bolalar ham o'zimiz ham xarajat qilib, go'sht bo'sh berib, sizlar tanjonlaringiz sog' bo'lsin hammalaringiz. Alloh rozi bo'lsin hammalaringiz. Umrlaringiz, rizqlaringiz ulug' bo'lsin, ilohim hammalaringiz. Alloh rozi bo'lsin hammalaringiz. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Mashu ko'p boylar serob qortog'a. Serob, qojakalar ham serob bordim. Hatto bitta nonga bitta paypoqqa ham olmadi-da. Bitta paypoqqa ham olmadi. Yaxshi ham sizlar bor ekansizlar, tanjonlar sog' bo'lsin. Non bo'ladi, un bo'ladim, boshqani berdilar. Hatto mahalla komitetiga ham bordim. Bitta nima ham yordam qilib, bir oq yo'q, poq yo'q, boshqani narsalarni ham bermadi. Mana sizlar berdilar, hammalaringiz tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Alloh rozi bo'lsa hammalaringiz. Endi ko'p oqlar, ulardan ham xafa bo'lmang. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, qo'limizdan kelgancha. Yo, endi chimyonda ham ko'ryapsiz, boylar serob, boshqa serob. Hatto bolam ham bitta jimpir, eski jimpirlarga ham olmadi. Mana sizlar yangi jimpirlar beryapsizlar. Hammalaringiz sog' bo'linglar, rahmat. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Pulga bering bitta. Ilohim. Mana uni kechiring. Umrlaringiz uzun, rizqlar ulug' bo'lsa hammalaringiz. Hatto bitta ko'mirga ham omadda borib pulta so'radim, boshqa qildim ham bermadi. Yaxshilar beribsizlar o'sha pultalarni uyimizga yoqib, issiq qilib bolalar bilan jon saqlab o'tiribmiz hammamiz. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Rahmat hammalaringga. Sog' bo'linglar ilohim, umrlaringiz, rizqlaringiz ulug' bo'lsin. Bolalaringiz rohatini ko'ringlar ilohim, hammalaring nima niyat qilsalar niyatlaringga yetinglar ilohim, hammalaring rahmat. Bolalarim ham ilohim sizlarga o'xshab katta bolalar bo'lsin, shunaqa ehsonchi bolalar bo'lsin ilohim. Bu umrlaringiz ehson qilayotganlar bor, ularni ham sog' bo'lsin, ular ham hammasi tanjonlari sog' bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin ulardan ham hamisha. O'rtalarimiz bor, do'stlarimiz bor. Tanjonlari sog' bo'lsin, shu akalarni ham hammalarini. Mana bolalarim issiq qilib kiyintirib qo'yishdi, o'shalarga ham rahmat, tanjonlari sog' bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin ulardan ham, sizlardan ham. Tanjonlari sog' bo'lsin. O'sha chimyonda qilishmagan yaxshilikni sizlar qildilar. Ilohim, nima niyat qilsalar niyatlarga yetinglar. Bolalaring rohatini ko'ringlar. Alloh rozi bo'lsin. O'sha akalarni ham, sizlarni ham tanjonlari sog' bo'lsin. Martabalaring bundan ham ulug' bo'lsin. Hamisha Alloh o'zi qo'llab-quvvatlasin. Hammalaringni sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin. Ilohim, hammalaring sog' bo'linglar. Bismillah rahmon rahim. Rahmat, tanjonlaringiz sog' bo'lsin ilohim. Sizga ham top beramiz. Xo'p, ilohim umrlaringiz uzun bo'lsin, hammalaringni xomiy akalarni ham. Ha, rahmat, sog' bo'linglar. E, palon. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin hammalar. Rahmat tik opaqinga. Mana bunday qilaman. Qarang. Mana kine qaypaq. Rahmat qora akalarga, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. To'g'rimi?